qish kelib <imdilab>, kunlar soviy boshlashi bilan mavsumiy kasalliklar viruslar avj olishni boshlaydi kimdadir yo'tal yana kimdadir isitma yana kimdadir qaltiratma kasalligi aytishingiz mumkin bu mavsumiy grip kasalliklari viruslari deyishingiz mumkin lekin e'tibor qilgan bo'lsangiz bu mavsumdagi bu yilgi mavsumdagi gripni o'tishi biroz og'irroq qiyinroq bo'lyapti hech o'ylab ko'rdingizmi balki bu gripp emasdir bu boshqacharoq virus bo'lishi ham mumkinku bu haqda keyinroq to'xtalamiz assalomu alaykum tomosha qilayotganingiz qonun doirasida ta, hafta tahlili hafta davomida sodir bo'lgan voqea va hodisalar tafsiloti yuzasidan sizlar bilan men javlonbek ro'zmetov bugun dasturimizda o'zbekistonda aniqlangan yangi virus bir yuz o'ttiz olti marotaba pichoqlangan ona va sahnada joni uzilgan qo'shiqchi haqida so'z boradi yuqorida ta'kidlaganimiz o'zbekistonda rasman gonkong virusi tasdiqlandi bu degani vahima qilishga hojat yo'q chunki ushbu virus uchun vaksinalar yetarli o'zbekistonda gonkong grippi aniqlandi bu haqda sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi qo'mitasi rahbariyati ishtirokida o'tkazilgan matbuot anjumanida ma'lum qilindi shundan so'ng ijtimoiy tarmoqlar va ommaviy axborot vositalarida o'zbekistonga gonkong grippi yetib kelgani haqidagi vahimali xabarlar tarqala boshladi aholi orasida vahima uyg'otmaslik maqsadida sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi qo'mitasi raisi birinchi o'rinbosari nurmat atabekov yana bir bor chiqish qildi va mamlakatda gonkong grippi bilan bog'liq vaziyat bo'yicha qo'shimcha tushuntirish berdi uning aytishicha bu gripp 1960 ming to'qqiz yuz yilda gonkongda tarqala boshlagan virus hisoblanadi o'sha davrda u h 2 n 2 virusidan mutatsiya bo'lib shakllangan virus sifatida tarqalgan va bir necha sharq davlatlarida muammoli vaziyatni keltirib chiqargan hozir bu oddiy mavsumiy gripp virusi hisoblanadi va ishlab chiqarilgan vaksinalarning barchasi ushbu virusga nisbatan ishlaydi demak o'zbekiston respublikasida hozirgacha ishlatilgan 2 million ikki ming doza vaksina bevosita mana shu shtampga qarshi ishlaydi deydi nurmat Atabekov. nomi boru o'zi uz yo'q o'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati talabalar uchun 50% chiptalarga chegirmalar e'lon qildi eng qizig'i shundaki chiptalar deyarli hammasi chegirmadan oldin sotib bo'lingan o'zbekiston temir yo'llari poyezd chiptalari uchun talabalarga 50% chegirma berilishini e'lon qildi ammo qishqi ta'til boshlanishidagi deyarli barcha chiptalar sotib bo'lingan o'zbekiston temir yo'llarining matbuot xizmatiga ko'ra 25 dekabrdan 7 yanvarga qadar o'rnatilgan tartibda barcha mahalliy yo'nalishdagi yo'lovchi poyezdlarining temir yo'l hujjatlarining to'liq qiymatidan 50% chegirma amal qiladi shuningdek ma'lum qilinishicha yuqori tezlikda harakatlanuvchi afrosiyob elektropoyezdi uchun chegirma berilmaydi ammo etiket railway uz saytiga kirilganda deyarli barcha chiptalar sotib bo'linganini ko'rish mumkin qayd etish kerakki bu holat har yili takrorlanadi va tugagan chiptaga kechikib chegirma e'lon qilinadi bunday vaziyat esa talabalarning sarson bo'lishi sovuq ob havoda turli xil avtohalokatlar sonini ko'payishi va yo'llarda talabalarning ham vafot etishiga olib keladi dunyodagi eng vaxshiy qotil ham menimcha bunday ishni qilmasa kerak chunki ushbu vahshiylikni qilish uchun inson qaysidir darajada insonligini yo'qotgan bo'lish kerak demoqchi bo'lganimiz farzand o'z onasiga 136 marotaba pichoq sanchdi tojikistonning konobodom shahrida o'ttiz ikki yoshli fuqaro o'z onasini o'ta shafqatsizlarcha o'ldirganlikda ayblanib qo'lga olindi u onasiga bir yuz o'ttiz olti marta pichoq urgan bu haqda mamlakat ichki ishlar vazirligining sog'ut viloyati bo'yicha matbuot kotibi akbar sharifiy azia plus nashriga ma'lum qildi qayd etilishicha qo'lga olingan shahriyor normatov va uning oltmish besh yoshli onasi halimajon normatova o'rtasida joriy yilning yigirma to'rtinchi noyabr kuni janjal kelib chiqqan ona va o'g'il o'rtasidagi mojaro sabablari ma'lum qilinmagan shahriyor normatovning o'zi tergov tadbirlari davomida onasi qanday vafot etgani haqida gapirib bergan u pichoqni olib menga urmoqchi bo'ldi oldimga keldi lekin men undan pichoqni olib yuziga bir marta urdim keyin qorniga qo'llariga bo'yniga va boshiga pichoq bilan zarba berdim yiqilib o'ldi deydi u tergovda aniqlanishicha normatov ayolga bir yuz o'ttiz olti marta pichoq urgan jinoyat izlarini yashirish maqsadida o'ldirilgan ayolning qonli kiyimlarini almashtirib xonasiga olib borib yotqizib po'ldagi qonni yuvib qotillik uchun ishlatilgan pichoqni tozalagan faqat ertasi kuni normatov qarindoshlariga onasining kutilmaganda vafot etgani haqida xabar bergan biroq ayolning qarindoshlaridan biri uning bo'ynidagi jarohatini payqab qolgan qotil farzandning qarindoshlari kutilmagan va to'satdan o'lim haqidagi xabarga ishonmagan deyiladi hisobotda shuningdek ayol ruhiy kasal aziyat chekkan va bir ming to'qqiz yuz to'qson uchinchi yildan beri mahalliy ruhiy shifoxonada ro'yxatga olingani qayd etilgan akbar sharifiyga ko'ra psixiatr ekspertiza orqali shahriyo normatovning ruhiy holati tekshiriladi biroq u shu paytgacha ruhshunoslar ko'rigidan o'tmagan shahriyo normatovga nisbatan mamlakat jinoyat kodeksining bir yuz to'rtinchi moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan u yigirma besh yilgacha yoki umrbod qamalishi mumkin ushbu mashhum voqea aynan 10 dekabr kuni sodir bo'lgan talabalar yotoqxonasida yashab kelayotgan 21 yoshli talaba qiz noma'lum sabablarga ko'ra o'zini osib o'ldirgan namangan davlat universiteti biologiya ta'lim yo'nalishi uchinchi bosqich talabasi o'z joniga qasd qilib vafot etdi bu haqda bosh prokuratura matbuot xizmati xabar qildi voqea joriy yilning 10 dekabr kuni sodir bo'lgan namangan davlat universiteti talabalar yotoqxonasida yashab kelgan 21 yoshdagi talaba qiz yotoqxonasida bo'lgan 2 qavatli yotoq kravatning 2 qavatiga choyshapdan sirtmoq yasab o'zini osib qo'ygan respublika sud tibbiy ekspertiza ilmiy amaliy markazi namangan filialining dastlabki ma'lumotlariga ko'ra marhumaning o'limi bo'yin a'zolarining sirtmoq bilan qisilishi mexanik asfikatsiya oqibatida sodir bo'lgani uning tanasida tan jarohati izlari aniqlanmagani ko'rsatilgan bildirilishicha hozirda mazkur holat yuzasidan shahar prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda va sodir bo'lgan hodisaning sabablari aniqlanmoqda namangan davlat universiteti marhuma talaba o'quv jarayonlarida faol fanlarni muntazam ravishda o'zlashtirib kelganini bildirgan uning o'z joniga qasd qilishiga oilaviy kelishmovchilik sabab bo'lgan marhum talabaning oila a'zolari universitetga hech qanday e'tiroz va davolari yo'qligini ma'lum qilgan eslatib o'tamiz joriy yilning avgust oyida andijon viloyati oltinko'l tumanida yigirma bir yoshli kelin farg'ona viloyatida o'zbekiston tumanida yashovchi yigirma yoshli ayol va buvayda tumanida o'n olti yoshli qiz o'z joniga qasd qilgandi noyabr oyi oxirida toshkent turkiya fuqarosi bo'lgan toshkentda turkiya fuqarosi bo'lgan voyaga yetmagan qiz o'zini oltinchi qavatdan tashlagandi ushbu davlatda har yili yetishtiriladigan opiyning miqdori 2 milliard dollardan oshishi mumkin birlashgan millatlar tashkilotining ma'lumotlariga ko'ra 2022 yilda narkotik moddalar uchun ekiladigan ekin maydoni 40 ming gektarga yetgan demoqchi bo'lganimiz jahonda afyun yetishtiradigan davlatlar reytingi e'lon qilindi myanma afyun <imitation> ishlab chiqarish bo'yicha dunyoda yetakchi davlat deb tan olindi bu haqda birlashgan millatlar tashkilotining narkotiklar va jinoyatchilik bo'yicha boshqarmasi hisobotida qayd etildi hisob kitoblarga ko'ra myanma joriy yilda so'nggi 20 yil ichidagi rekord miqdordagi 1080 tonna afyun ishlab chiqargan bu esa 2022 yilga nisbatan 36% ga ko'p va hozirda 2001 yildan beri eng yuqori ko'rsatkich hisoblanadi jumladan 2022 yil davomida ham mamlakatda ko'knor ekish 18% ga oshib to'rt o'ndan bir ming gektarni qamrab olgan harbiylar nazorati ostida bo'lgan miyanmada o'tgan yilda ko'knor yetishtirish hajmi ham o'ttiz uch foizga oshgan birlashgan millatlar tashkilotining narkotiklar va jinoyatchilik bo'yicha boshqarmasi mintaqaviy vakili jeremi dugalsga ko'ra o'sish myanmadagi siyosiy va iqtisodiy notinchlikka uzviy bog'liq birlashgan millatlar tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra ikki ming yigirma ikkinchi yilda afuna keladigan maydonlar uchdan bir qismga oshib qirq butun o'ndan bir ming gektarga gie yetgan myanmada har yili ishlab chiqariladigan opining qiymati 2 milliard dollarga yetishi mumkin giyohvand moddalarning katta qismi qo'shni davlatlar va jahon bozoriga olib chiqiladi deyilgan hisobotda ijtimoiy tarmoqlarda bir necha kunlardan buyon turli bahs munozaralarga sabab bo'lib kelayotgan holatga o'zbek kosmos munosabat bildirdi ya'ni afg'onistonning qo'shtepa kanalidagi avariya bo'yicha ma'lumot berildi avvalroq afg'onistonda Taliban tomonidan qurilgan qo'shtepa kanalida birinchi jiddiy avariya yuz bergan haqida xabar bergan edik o'zbek kosmos agentligi ham bu haqidagi o'z ma'lumotlarini taqdim etdi qurilish davomida kanalning 4 ta qismida sun'iy to'siqlar qoldirilgan bo'lib ular birinchi bosqich ishlari yakunida 2023 yil 10 oktyabrda to'liq olib tashlangan va suv oqimi hosil bo'lgan 2023 yil 4 noyabr kuni qo'shtepa kanalining yetmish besh butun kilometrida 10 qirg'oqning Metr 30 metrga yaqin qismida suv suzib chiqishi aniqlangan 5 noyabr kuni suv tarqalgan hududning maydoni o'n to'qqiz butun 25 noyabrda esa yigirma uch butun o'ndan kvadrat kilometrni o'n dekabr holatiga esa o'ttiz butun o'ndan uch kvadrat kilometrni tashkil etib suvni to'xtatish choralari ko'rilmagan deyiladi o'zbek kosmosning tahlilida bilamizki dunyoning eng sovuq mintaqasi bu antarktida hisoblanadi u yerda hayot kechiruvchi jonzotlar biologik qarishdan yoki qandaydir baxtsiz hodisa tufayli vafot etishi mumkin kasallikdan emas lekin iqlim o'zgarishi antarktidaga ham xavf solmoqda chunki u yerda noma'lum virus aniqlandi bu esa hayvonlarni hayotini xavf ostiga qo'ymoqda Qushkirip gripp antarktidada yuzlab dengiz fillari va boshqa hayvonlarni nobud qildi ma'lum qilinishicha antarktida mintaqasining 8 hududida qush hayvonlarning nobud bo'lishi tasdiqlangan yana 20 ta hududda natijalar kutilmoqda antarktida materikida hali hech qanday kasallik qayd etilmagan biroq olimlarning fikricha kasallik yaqin oylarda qushlar migratsiyasi tufayli hududga tarqalishi mumkin agar virus uzoq pingvinlar populyatsiyasiga yetib borsa bu zamonaviy davrning eng katta ekologik falokatlaridan biriga olib kelishi mumkin bu kasallik birinchi marta janubiy jorjiya yaqinidagi qushlar orolida jigarrang skoalar orasida qayd etilgan o'shandan beri tadqiqotchilar va kuzatuvchilar dengiz fillarining ommaviy nobud bo'layotganini aytib kelmoqdalar Antarktida yovvoyi tabiatini muhofaza qilish tarmog'i rahbari doktor megan duar jurnalistlarga bergan intervyusida janubiy dengiz fillari bilan bog'liq vaziyat xavotirli ekanligini bildirgan agar virus pingminlar koloniyasida ommaviy o'limga olib kela boshlasa bu zamonaviy davrning eng yirik ekologik patlaridan biriga ishora qilish mumkin deydi u antarktidadagi jonzotlarning ko'plab turlari boshqa hech qanday joyda topilmaydi va eng yomon ssenariyda parranda grippining tarqalishi ularning yo'q bo'lib ketishiga olib kelishi mumkin duarning so'zlariga ko'ra imperator pingvinlari va chistrab pingvinlari soni allaqachon sezilarli darajada kamayib bormoqda virus allaqachon chili va peruda 20 mingga yaqin dengiz sherlarini o'ldirgan agar bizda janubiy amerikada ko'rganimiz kabi epidemiya boshlansa bu juda jiddiy oqibatlarga olib kelishi mumkin deydi ekspert ikki yilda boshlangan o'ta yuqumli h 5 n 1 variantining hozirgi epidemiyasi millionlab yovvoyi qushlarni nobud qilgani taxmin qilinmoqda sahna bu muqaddas dargoh ushbu sahnada tomosha qilayotgan san'at asarlarimiz orqali biz o'zimizni o'zligimizni anglashga harakat qilamiz va o'z o'rnida aynan mana shu sahnada biz kutgan va kutmagan holatlar ham ro'y berishi mumkin bunga misol tariqasida aytishimiz mumkin 30 yoshlik braziliyalik qo'shiqchi aynan sahnada qo'shiq aytayotgan paytda jon uzildi braziliya shtatlaridan birida konsertda 30 yoshli braziliyalik qo'shiqchi pedro enriki to'satdan vafot etdi san'atkor portugalcha juda go'zal mazmundagi qo'shiqni ijro etayotgan paytida birdan oyoqlari bo'shashib muvozanatini saqlay olmay qolgan pedro sahnaga yiqilganidan so'ng muxlislari unga yordamga shoshilishgan va qo'shiqchi darhol shifoxonaga yotqizilgan afsuski shifokorlar uning yurak xurujidan vafot etganini ma'lum qilgan ma'lumot uchun pedro 3 yoshida musiqa chalishni boshlagan va 2015 ming yildan buyon professional tarzda qo'shiq ijro etib keladi enriki mahalliy guruh bilan bitta albom chiqargan va ikki ming o'n to'qqizinchi yilda u o'zining birinchi mualliflik qo'shig'ini taqdim etgan yaqin kunlarda musiqachining youtube ijtimoiy tarmog'ida yangi loyihasining premyerasi bo'lishi kerak edi ukrainada sodir bo'lgan ushbu holat internet tarmoqlarida turli xil bahs munozaralarga sabab bo'lmoqda videoda ko'rishingiz mumkin deputatlar yig'ilishida so'zga chiqqan deputat cho'ntagidagi granatalarni olib o'tirgan boshqa deputatlarni to'g'ridan to'g'ri toğru portlatib yuboradi Ukraynalik deputat Zakar partiyadagi qishloq kengashi yig'ilishida 3 ta granatani portlatib yubordi voqea aks etgan videoni strana nashri e'lon qildi kadrlarga qaraganda deputat kichkina xonaga kirib bahslashayotgan yig'ilish ishtirokchilarining gapini bo'lib bir necha bor mumkinmi men deya so'z navbati berishlarini so'ragan javob bo'lmagach cho'ntagidan 3 ta granatani chiqarib yig'ilganlar oldiga tashlagan e'tiborlisi bahslashayotganlar uning harakatlariga hech qanday reaksiya bildirmagan ehtimol ular granata larning haqiqiyligiga ishonmagan shundan so'ng portlash ovozi eshitilgan ukraina milliy politsiya ma'lumotlariga ko'ra yigirma olti kishi jabrlangan ulardan olti nafarining ahvoli og'ir granatalarni portlatgan shaxs ham og'ir yaralangan va u ayni paytda jonlantirish bo'limida deputat nega bunday qilinganining sababi hozircha noma'lum suhbatdoshing senga taalluqli kerakli so'zlarni aytolmadimi demak bu suhbat vaqtni behuda o'tkazishdir deshada. o'ylaymizki dasturimiz sizlar uchun manfaatli bo'ldi keyingi sonlarda ko'rishguncha salomat bo'ling